بسم الله الرحمن الرحيم. حكاية حرف ك. ك حرف حقد حكاية. بوجين درسمس ك حرف حقد بولاد. ما نبو حرف ك بو باش لكلنية شكل. خب اوك حكاية نقيمن. أمسكت المعلمة في يدها مجموعة من البطاقة بها صور. علقت المعلمة على السبورة صورة كعبة. خب juda ko'p cho'zilib ketar ekan. Muallim bir kuni o'zini qo'lida kartochkalarning jamlanmasini ushladi. Kartochka deganda ketki deylik hozircha. No. To'rtburchak bor-ku. Bitoqot degani o'sha kartochkalar degani. Kartochkalar jamlanmasini ushladi. Amsakat ushladi. Biha suvarun. Ya'ni ana shu kartochkalarda rasmlar bor edi. Shunda muallim doskaga, ya'ni doskani ustiga Ka'bani rasmini va jo'jani rasmini va qo'lni kaftni rasmini ildi. Va surata kaffin. Kaffun degani bu kaft degani. Katkutun bu jo'ja. Ka'batun ka'ba. Suratun bu surat. Va surata kalbin va kuchukni ya'ni itni surat. Kalbun degani it. Va surata ka'sin. Ka'sin bu kubuk. Kubukni suratini. Va surata ka'katin va pechenining. Suratini ildi va surata kammashatin bu ambar ambarni suratini ildi allaqat ildi degani summa sa'alati talamiza shunda o'quvchilardan so'radiki masmul masmul harful lazi tubda'u bihi tilka alkalimat ana shu ya'ni mana shu kalimalar bilan mana shu so'zlar bilan boshlangan harfning ismi nima deb muallim so'radi talamiza bu o'quvchi o'quvchilar hal araftahu anta Sen uni bildingmi? Ya'ni mana shu harfni bildingmi? Deyapti. Bugun hikoyamiz shundan iborat edi.